O'zbekiston musulmonlari idorasi, Toshkent shahar bosh imom xatibi, fasohatli voiz Anvar qori Tursunov. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalomu ala rasulihi Muhammadin va ala alihi va sahobatihi ajma'in va ala alihi va sahbihi ajma'in. Ammo ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Muhtaram muxlislar, Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni iymonda, islomda to'g'ri yo'lda barqaror aylasin, hidoyatiga boshlasin va har birimizni hidoyatga sababchi bo'luvchi saodatli kishilardan bo'lishligimizni nasib aylasin. Azizlar, suhbatimizni muqaddimasida bizning islom dinini to'g'ri o'rganish, musaffo holda ta'lim olishlik faqat jamiyat uchun ham, oila uchun ham, insonning o'zi uchun ham qonu foyda ekanligini bir necha marotaba takrorladik, ta'kidladik. Dinning asosi, iymonning hujjati niyat va ixlosdir. Shuning uchun suhbatimizni birinchi qismini niyat, iymon, ixlos haqida bayon qilmoqchimizki, avvalo insonni niyati pokiza bo'lishi kerak. Barcha hadis kitoblarida ulug' sahobiy Umar roziyallohu anhu taraflaridan rivoyat bo'lgan innamal a'mal binniyat degan hadis muborak tasnif qilingan. Ya'ni barcha hadis kitoblari mana shu hadis muborak bilan boshlanadi. Bunda bir juda ulug' hikmat bor. Har bir ish, har bir amallar, har bir ishlar niyatga muvofiqdir. Ya'ni hadisni davomida Rasul muhtaram sallallohu alayhi vasallamni davri saodatlarida Madina Munavvaraga Makka Mukarramadan kelgan sahobalar haqida so'z boradi. Hadisni avvalini o'rganadigan bo'lsak, innamal a'mal binniyat. Ya'ni amallar niyat bilan o'lchanadi. Amallar niyat bilan o'lchanadi. Ya'ni har bir amalimizga, niyatimizga muvofiq, ixlosimizga muvofiq savob, ajr, mukofot olamiz. Endi niyatni o'zi ixlos bilan bo'lish kerak. Mana bu nuqtaga ahamiyat qilishimiz kerak. Niyat lillahi ta'ala, Alloh uchun bo'lishi kerak va ixlos bilan bo'lishi kerak. Barcha payg'ambarlar, xususan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimni bashorati bilan va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahuddin deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladiki, barcha payg'ambarlar xosatan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ixlos, ya'ni xolis Alloh uchun ibodat qilishlikka, xolis Alloh uchun niyat qilishlikka, xolis bo'lishlikka buyurganlar. Tavhidning asosi ham shudur. Ya'ni kishi muvahhid bo'lish uchun xolis Alloh uchun niyat qilish kerak, ixlos qilish kerak. Ixlos so'zining lug'aviy ma'nosi sof bo'lmoq, musaffo bo'lmoq, tozalamoq degan ma'nolarni bildiradi. Ya'ni qalbni sof qilmoq. Qalbni pokiza qilmoq, qalbni shirkdan, riyodan tozalamoq. Hazrat Navoiy Alloh taologa bo'lgan muhabbatlarini izhor qilib, insonni amali Allohning huzuriga ko'tarilishligini sababi eng asosiy ixlos ekanligini marhamat qilib Alloh taologa duo qilgan ekanlarki, "Ma sivalloh xotirimdan sal qil, anda zikringni huzuri qalb qil." Ya'ni o'zingdan boshqa, Allohdan boshqa har qanday boshqa narsalarni xotiramdan o'chir, ya'ni ixlosimdan o'chir. Iymonimni faqat o'zingga bo'lsin, xolis bo'lsin, deyapti. Shunda maqbul bo'ladi. Iymon xolis bo'lsagina, toza bo'lsagina, musaffo bo'lsagina qabul qiladi. Anda zikringni huzuri qalb qil. Qalbimda seni zikring huzur bo'lsin. Oliy huzur seni zikring bo'lsin, deb munojat qilib Alloh taologa duo qilgan ekanlar. Shuning uchun ham niyat va ixlosni inson to'g'irlamasdan turib boshqa amallarga urinishligi ko'pincha bekor bo'ladi.
Dini istilah bilan habata bo'ladi deb qo'yamiz. Ya'ni bekor bo'ladi. O'ylab yurgan savoblarni ola olmaydi. Shuning uchun birinchi navbatda musulmon kishida ixlos bo'lish kerak. Niyat pokiza bo'lish kerak, ixlos bo'lish kerak. Ulamolarimiz marhamat qilishgan ekanki, mashoyixlarimiz voy holiga voy bo'lsin bir kishiniki iymoni yo'q. Iymoni yo'q kishini boshqa hayvonot olamidan farqi bo'lmaydi, balki undan ham past bo'ladi. Masalan, hayvonot olami Alloh taolo tarafidan yaralgan bir ummatdir. Hammasini vazifasi bor. Tabiatni shunday muvozanatda saqlanishlik uchun har bitta hayvonot olamini hashorotdan tortib kichkina pashchadan tortib chivindan tortib katta dengizdagi kitlarni yu baliqlarni o'z o'rni bordir. Mana bugungi kunda ekologiya masalasi juda muhim, tabiatni saqlash shu nuqtai nazardan shu hayvonot olamiga ham tarahhum, mehr, muruvvatda bo'lishligini butun dunyo aytyapti. Barcha millatlar aytyapti buni. Chunki hayvonot olami ham kerak, ularga mehr muhabbat ham kerak. Lekin iymonsiz kishi u hayvonot olamidan pastroq darajada turadi. Qur'oni Karimni marhamati bilan ulaika kal anam bal azal deydi Alloh taolo. Ular chorva kabidurlar, balki undan ham pastroqdurlar deydi. Nima degani bu? Chorva kerak bizga, ne'mat bu chorva. Chorva hayvonlari mana bizga sut beradi, jun beradi va juda ko'p hikmatlari bor ularning. Bizga berilgan ne'mat u. Ibodat qilamiz o'sha vosita orqali, masalan qurbonliklarimizni ado qilib Alloh taolaga qurbat hosil qilamiz. Alloh shu ne'matni bizga bergan, ona shuni qurbonlik qilish evaziga. Demak, bu kerak bu. Ammo iymonsiz, maqsadsiz kishi, dunyoga nimaga kelganligini anglamagan kishi, shukr qilmagan kishi, o'zini anglamagan kishi, dunyoni kim yaratgan va men nima uchun yaratgan Parvardigor, shuni o'ylamasdan o'ziga bir iymon degan ulug' bir ne'mat bo'lmagan kishini jamiyat uchun ham xavfli, insoniyat uchun ham zararli kishi bo'ladi u inson. Shuning uchun iymon bo'lmasa holiga voy bo'lsin deydi mashoyixlar. Endi iymoni bo'lib turib amali bo'lmasa u kishiga ham holiga voy bo'lsin deydi. Qarang, iymonim bor desa-yu tili bilan, ammo o'sha iymon taqozosi bilan yashamasa, u yolg'onchi bo'ladi. U kazzob bo'lib qoladi. Bizni Hanafiy mazhabimizda iymon bilan amal alohida, ya'ni iymonning ruknidan emas deyiladi. Lekin Imom Maturidiy rahmatullohi alayhi shunday e'tiqodni targ'ib, lekin bu degani iymon keltirsa bo'ldi degani emas, balki iymon bilan amal teri bilan tirnoq degan deydilar. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi amalni egizak deydilar, ya'ni bir birini taqozo qiladigan narsa deydilar. Masalan, musbat zarat bo'lib manfiy zarat bo'lmasa u hech narsa bo'lmaydi. Iymon bilan amal ham xuddi shunday, ikkalasi asosida insonni o'sha bir nur chiqadi unda, undan bir yaxshilik chiqadi. O'sha iymonini taqozosi bilan undagi amalini harakatidan jamiyat uchun, insoniyat uchun foyda bo'ladi. Xalqimiz juda yaxshi aytadiki, qozonda bo'lsa cho'michga chiqadi deydi. Ya'ni qozonda bo'lsa cho'michga chiqadi degani, insonni qalbida bo'lsa, o'sha niyati bo'lsa u amalga oshadi, o'sha yaxshi niyati bo'lsa. Men iymon keltirdim deb iymonsiz kishini ishini qilsa qanday bo'ladi? Shuning uchun demak, unday kishini, iymoni bo'lgan kishini amali ham bo'lish kerak. Endi iymoni ham amali ham bo'lsa ham unga ham vayl bo'lsin debdilar. Agar ixlosi bo'lmasa, iymon va amal ixlos bilan bo'lsa, iymon mukammal bo'lar ekan. Ixlos ya'ni musaffo bo'lsa o'sha. Iymon ham, amal ham musaffo bo'lsa, xolis bo'lsa, Alloh taoloning o'zi uchun bo'lsa, ana shunday kishida ixlos ham bo'lish kerakki, mana shu ixlos, iymon, amal birgalashib insonni kamolotga, ruhiy komillikka, barkamollikka erishtiradi va haqiqiy mu'min bo'ladi. Mana buni avvalida biz yaxshi tushunib olishimiz kerak. Ixlosni faqat Alloh subhanahu va taolo uchun qilishlik, xolis bo'lishlik, ya'ni xolis bo'lishlik insonni xolis musulmonligiga guvohdir. Hujjatdir bu. Ko'p kishilar
ko'p amallarni qiladilar, lekin uni ichiga riyo aralashadi. Ixlosni ziddi riyodir. O'zini ko'rsatishga harakat qilishlik, hali birorta mukofotga yoki har bir darajatga ega bo'lishga loyiq bo'lmasdan turib shuni talab qilishlik yoki ozgina amal uchun, ozgina qilingan bir ozgina ish uchun kishilardan hurmat, mukofot talab qilishliklar, bular o'sha riyodan belgidir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam riyo kichkina shirkdir deganlar. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat bo'ladi, mashhur hadis. Bu hadis bilan biz juda yaxshi tushunib olishimiz kerak. Janob payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir kuni nihoyatda sukut qilib o'tirib, oxiri juda bir tashvish bilan aytdilar. Ya'ni biz uchun uchta ulug' zot bor. Insoniyatni sarasi bo'lgan uchta ulug' kishilar bo'ladi. Mana shu kishilarda ham agar ixlos bo'lmasa, ularni ahvoli yomon bo'lishligini, ularga azob bo'lishligini va ularga Alloh tarafidan rahmat marhamat bo'lmasligini e'lon qildilar. Marhamat qildilarki, qiyomat kunida bir olim kishi keladi dedilar. Olim, o'qigan, Qur'on o'qigan, hadis o'qigan yoki ko'p ilmlarni o'qigan juda yetuk kishi Allohning huzuriga kelganda Alloh taolo o'z ne'matlarini tanitadi. Men senga ilm berdim, boshqalardan mufazzal qildim, men senga shunday yaxshi fazilatlarni berdim deb Alloh o'zining ne'matlarini tanitadi. Banda e'tirof qiladi. Albatta berding deydi. Xo'p, sen nima qilding deb so'raydi. Shunda banda men ilm o'qidim, o'zim riyozat qildim desa Alloh taolo kazabda deydi. Yolg'on aytyapsan. O'sha holatda seni qalbingni men bilar edim. Sen o'zing o'qigan eding. Innahu alimun bizati sudur. Qalbdagi har bir sir o'tadigan kechinmalarni Alloh biladi degan oyatni ham o'qigan eding. Men o'sha holatda seni qalbingni bilar edim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Mana bir hadisda Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Bu hadisni yaxshi o'rganib olishimiz kerak. Bu hadisni juda chuqur tushunishimiz kerak, azizlar. Mana shu hadisni hadis sharh qiladi-da. Shuning uchun bu hadislarni yaxshi o'rganib olishimiz kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Innalloha la yanzuru ila أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم." إمام مسلم رواه قال الله تعالى sizlarni jismlaringizga qaramaydi, suratlaringizga qaramaydi, chunki o'zi bergan. Insonning rangi, tanasini tuzilishi, bu hammasini Alloh bergan. Yoki boylik, yoki boshqa narsalaringizga qaramaydi sizlarni, chunki o'zi bergan. Sizlarni qalblaringizga qaraydi. Nazargohi ilohiy deydi ulug'larimiz. Allohni nazarga tushadigan joy qalbdir. Alloh taolo haligi bandaga, olim bandaga aytadiki, men seni qalbingni ko'rib turgan eding. Ilm o'qiganingda sen odamlar meni olim desin. Shon shuhratga burkanib ketay, odamlardan ajralib turay, to'rlarga chiqib o'tiray, faqat meni gapim bo'lsin, boshqalarni mensimaslik uchun sen ilm o'rgangansan deydi Alloh taolo shu bandaga. Chunki uni qalbini bilib turgan edi. U ilm o'rgangan, lekin ixlos bo'lmagan. Ixlosi xolis ilm o'rganib, savob amaliga ega bo'lib, jamiyatga manfaat keltirish uchun bo'lgan emas u ilm. U ilm faqat xudbisandlik bilan o'zi uchun bo'lgan yoki yomon niyatda bo'lgan. Faqat shon shuhratga burkanish yoki o'zini boshqalardan aqlli deb ko'rsatish yoki boshqalar bilan mujodala qilish uchun o'rganganliging uchun senga bugungi kunda savobim yo'q, chunki sen olib bo'lding uni, derkan Alloh taolo. Sen o'sha narsalarga erishib bo'lding u dunyoni o'zida. Endi senga meni huzurimda hech narsa yo'q deb u azobga, uqubatga duchor bo'ladi dedilar. Qarang, ilm o'qishlik qanday katta martaba. Alloh subhanahu va taoloning huzurida farishtalardan qatorida turadigan kishilar amal qiluvchi olimlar, o'z ilmiga amal qiluvchi sofdil, xolis, muxlis olimlar. Ulug' maqom bu. Payg'ambarlarni merosxo'rlari, faqat sharti xolis bo'lishlik. Xolis. Agar u xolis bo'lmasa, shu ilmni kimki dedilar Hazrat Navoiy, ilmni vosita ijoh etar. Shu mashhurlik uchun o'zini qandaydir ishlarini, yomon ishlarini, hatto g'arazli ishlarini ilm vositasida qilmoqchi bo'lsa, o'zini ham xalqni gumroh etar. O'zini ham
xalqni ham johillikka boshlaydi. Mana bu narsadan yaxshi, ayniqsa ahli ilmlarimiz, ilm o'qiyotgan talabalarimiz o'zlarimizga bu hadisi muborakdan o'zimizga xulosa chiqarishimiz kerak. Eng ulug' ish o'zi ilm o'rganish, olim bo'lishlik, ilm targ'ib qilishlik, lekin agar ixlos bo'lmasa, xolislik bo'lmasa, musaffo ilm bo'lmasa, uni Alloh taoloning huzurida hech qanday ahamiyati bo'lmas ekan. Yoki bo'lmasa yana bir zot keladi dedilar. Bu shahid dedilar. U shahid bo'lib o'tganman deb o'ylab Allohning huzuriga keladi qiyomat kunida. Alloh taolo ne'matlarini tanitadi. Unga bergan kuch, qudrat, jismoniy baquvvatlik hammasini tanitadi. Men berdimmi dedi, berding dedi. Ne'matlarni taniydi banda. Keyin Alloh taolo aytadiki, nima uchun shahid bo'lding dedi. Ha, men Alloh taolo sen uchun shahid bo'ldim desa kazabda dedi Alloh taolo. Yolg'on aytding dedi. Sen odamlar bahodir desinlar yoki boshqa g'arazlarda shahid bo'lding, boshqa maqsadlarda. Mana bugungi kunda mana shu hadis ham bizga juda kerak. O'zini shahidman deb portlatib yuborib yoki o'zini vataniga xiyonat qilayotganlar, o'zini yurtiga xiyonat qilayotganlar, g'arazli maqsadlarda dinni vosita qilib turib dindan chiqib ketish darajasidagi ish qilayotganlar kimlar? Ular shahidlar emas. Ular faqatgina o'zlarini ma'lum bir g'arazlari uchun shu so'zni shahid kim bo'ladi? Agar vatanini himoya qilsa, oru nomusini, oilasini himoya qilsa, dini iymonini himoya qilsa, ana shu kishi shahid bo'ladi. G'arazli maqsad bilan tinch aholini portlatayotganlar, tinch aholiga azor berayotganlar hech qachon shahid bo'lmaydilar. Alloh taolo yolg'on aytding deyapti. Seni maqsading boshqa edi. Bugungi kunda mana shu hadis muborakni har xil terroristik oqimlarga kirayotganlarga anglatib qo'yishimiz kerak. Alloh taolo yolg'on aytding deydi. Sen meni rozichiligim uchun emas, balki o'zingni o'sha arzimagan g'arazlaring uchun. Hech qachon iymonli kishi tinch joyni portlatib yoki tinch aholiga o'q otib shahid bo'lishi mumkinmi? Aql jihatdan ham, mantiq jihatdan ham buni o'ylab ko'raylik mana azizlar. Agar bizni shu suhbatimizni yoshlar ayniqsa eshitayotgan bo'lsa, o'ylasinlarchi. Tinch, hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimki tinch yashayotgan, tinchlikda, hamkorlikda yashayotgan g'ayri dinga azor bersa, menga azor beribdi dedilar. Men unga husumatchiman dedilar. O'sha mu'minga husumatchiman. Boshqa dindagi kishini bekordan bekorga, boshqa millatdagi kishini bekordan bekorga azor bersa, u kishiniga men husumatchiman deyaptilar Rasululloh. U menga azor beribdi deyaptilar. Kim menga azor bersa, Allohga azor beribdi deganlar. Mana fiqh kitoblarimizda, shariat kitoblarimizda hatto masalan g'ayri din kishilarni uylariga josuslik bilan kirib shariat man qilgan narsalarni olishga ham haqlari yo'q. Chunki ularni uylarida o'zlarini erkinliklari bor. Ularni uylariga kirib ular uchun mumkin, ammo musulmonlar uchun mumkin bo'lmasgan ishlarga ham aralashishga haqlari yo'q. Mana bu narsalarni ayniqsa yoshlarimiz bilishi kerakki, shahidlik to'g'risidagi bugungi kunda jinoyatchilik, qo'poruvchilik bilan shug'ullanayotganlar buni shahidlik demasinlar. Hech qachon shahid bo'lmaydilar. Alloh taolo ham mana shunday kishilarni yolg'on aytding deydi va uni ham azobga duchor qiladi. Yana uchinchi kishi keladi Allohning huzuriga qiyomat kunida dedilar. U sahih, boy, badavlat, g'ani zot bo'lgan va juda ko'p ehsonlar qilgan. Alloh taolo aytadi, ne'matlarini tanitadi. Ya'ni men senga boylik berdim. Boshqalardan ko'ra senga ko'p rizq berdim. Mol davlat berdim. Men berdimmi deb tanitadi. Banda e'tirof qiladi. Nima qilding deydi. Seni yo'lingda infoq ehson qildim. Odamlarga berdim desa Alloh taolo kazabda deydi. Yolg'on aytyapsan deydi. Sen odamlar sahiy desin deb faqatgina o'zingni hurmating bo'ladigan joylargagina berding. Mana ba'zi bir kishilar faqat shoni shuhrat uchun sahiylik qiladilar. Masalan, ihsonni Alloh taolo sirran va alaniyatan, ya'ni maxfiy ham, oshkora ham berishlikka ruxsat bergan. Ayniqsa zakotni deydi ulamolarimiz. Zakotni oshkora bersa yaxshi bo'ladi, boshqalarga ibrat bo'ladi. Bir kishiga bir kishi zakot berayotganini ko'rsa, boshqa ham ibrat oladi deb u ham beradi. Allohning farzi bu. Bo'ladi. Lekin
shu niyat zakot berish Allohni rozichiligi uchun bo'lishi kerak. Vaholanki ko'p kishilar shu qilayotgan amallarini isrofga yo'l qo'yib, faqat manmanlik uchun Alloh bergan boylik bor. Ya'ni meni boy desin, meni sahiy desin deb faqat shu niyatda ixlossiz ravishda qiladilar. Bu amallarni Alloh taolo qabul qilmaydi. Yolg'on aytding deyapti Alloh taolo. Sen faqat o'zingni sahiy deyishlari uchun qilding. Mana bugungi kunda biz uchun bu hadis muborak juda zarur. Chunki ba'zi bir kishilarga mana shu ko'p kishilarni chaqirib ehson qilish shart emas. Alhamdulillah xalqimiz farovon, to'q. To'q kishilarga taom berishdan foyda bo'lmaydi. Uni o'rniga talabalarga, mana kontrakt pullariga yoki bo'lmasam bemor kishilarga, ba'zi bir qiynalgan nogironlarga beringlar. Savobi ko'p bo'ladi desa unamaydi. Chunki uni hech kim ko'rmaydi deydi. Shu bilan o'zi niyat buziladi, ixlos ketadi. Ixlos ketgandan keyin savob bo'lmaydi. Ixlossiz qilingan amalga savob yo'lga aniqdir. U har qancha ko'rinishda dabdabali, ko'rinishda juda yaltiroq bo'lsa ham, ammo ixlos, xolislik bilan, musaffo holatda niyatni xuddi Alloh uchun lillahi ta'ala, liwajhillahi ta'ala bo'lmasa, unday ishga savob yo'qdir. Mana buni anglab yetishimiz kerak. Shunda isrofga yo'l qo'ymaymiz-da. Ko'p badavlat kishilarga ha deb taom bergandan ko'ra, isrofgarchilikka yo'l qo'ygandan ko'ra, bitta talabani hojatini chiqarsak yoki bir nogiron kishini shu amaliy operatsiya bo'lishiga shunga bir mablag'imizni bersak yoki bir qo'shnimiz, yonimizdagi qo'shnimiz uyini bitqizolmayotgan bo'lsa, uni bitirgizib bersak yoki 3-4 ta qizi yetilib qolgan qarindoshimizni qizini uzata olmayotgan bo'lsa, ularni qizini uzatishga yordam bersak, ana shu ixlosdir. Ana shu savobdir. Chunki Alloh uchun qilinyapti. Yana bir jihatga to'xtab o'taylik. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Qur'oni Karim Allohning so'zi. Sadaqallohul azim deymiz. Allohning so'zi rostdir. Eng to'g'ri so'z Allohnikidir, kalomullohdir. Bunga hammamiz e'tiqodimiz tomdir. Ya'ni bunga ishonamiz, iymon keltirganmiz. Alloh taolo marhamat qilyaptiki, astayzu billah, innas solata tanha anil fahshayi wal munkar. E'tibor qilaylik, har bir kalimasiga e'tibor qilaylik. Albatta namoz deyapti Alloh taolo. Namoz ibodat fahsh ishlardan, munkar ishlardan insonni saqlaydi. Bu Allohning so'zi to'g'ri. Alloh taolo buni va'da qilyaptiki, namoz ibodat insonni fahsh ishlardan, fahsh yomon, insonga jirkanch zino ishlaridan, munkar jinoyatdan, xiyonatdan, yolg'onchilikdan, hasaddan saqlaydi deyapti. Nima uchun namoz o'qiganlarda bu fazilat juda ham ko'rinmaydi? Nega? Alloh taolo aytayaptiki, agar shu namoz, demak, namozimizda ixlos bormi? Yoki ibodatimizda ixlos bormi? Valillahi alan nasi hajjul bayt deydi Alloh taolo. Haj qilishlik Alloh uchun. Alloh uchun farz qilindi. Alloh uchun. Meni hoji desin deb emas. Ha? Ba'zi bir kishilar hojiga borib kelgan bo'lsa, hoji aka demasangiz xafa bo'ladi. Demak, unda riyo bor unda. Ixlos kam. Yoki namoz o'qiyotgan kishida. Masalan, ba'zi bir kishilar namoz o'qiydi, yolg'on gapiradi. Ayniqsa yolg'on savdo qiladi. Va'dasida turmaydi. Demak, ixlos yo'q. Ixlos yo'q. Namozda xushu yo'q. Namozda Alloh subhanahu va taoloning huzurida turib so'z beryaptiki, "Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in." Senga ibodat qilib sendan so'raymiz. Sen rizq beruvchisan degan kishi yolg'on gapirishi mumkinmi? Rizqni Alloh beradi. Yolg'on gapirmasa ham beradi. Ehdinas siratal mustaqim deb tursak o'zimiz, to'g'ri yo'ldan boshlagin bizni. Hidoyat yo'lidan boshlagin deb tursak-da, egri yo'lga o'sha namoz o'qiyotgan kishi qadam qo'ysa, yolg'onga yoki bo'lmasam g'ibatga yoki bo'lmasa o'sha fahsh ishlarga namozni o'qib turib, hatto ba'zi bir kishilardan eshitib qolamizki, xalqning ichida yuradi ulamolar, imomlar, hammamiz eshitib qolamizki, namoz o'qib turib giyohvand moddalarini iste'mol qiladiganlarni eshitib qolamiz. Namoz o'qib turib mana jinoyat yo'liga kirib ketganlarni bilamiz. Namoz o'qiydi. Namoz o'qigan kishi ya pokiza bo'lish kerak deb unga hamma ishonadi. Keyin u odamlarni jinoyat yo'liga yoki har xil oqimlarga olib kirib, oxiri jinoyat ko'chasiga, hatto vataniga xoin qilib qo'yadi namoz o'qib turib. Bu qanday namoz bu?
ixlossiz qilingan o'qilgan namozlar shakli xolos. Shuning uchun mashoyixlar, ulug' tasavvuf ulamolari ilmni zohir ilmi va botin ilmiga bo'lishadi. Imom G'azoliy rahmatullohi alayh zohir ilmi, ya'ni bilib olishlik, bu zohiriy ilm. Bu hech narsani hal qilmaydi dedilar. Bilib olishlikni o'zigina. Haligi hadisga muvofiq. Bu botiniy, qalb bilan bo'lgan ilm. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tildagi ilm insonga foyda bermaydi, faqat dildagi ilm, qalbdagi ilm foyda beradi degan marhamatlari bor. Demak, namoz o'qiyotganlarni bunday tekshirib yoki o'zimizni namozlarimizni tekshiraylikda, endi fazilatlarimizni tekshiraylik. Hajlarimizni tekshiraylikda, fazilatlarimizni tekshiraylik. Hajga borgan kishi sahiy bo'lish kerak. Namoz o'qigan kishi pokiza bo'lish kerak, odamlarga salom berish kerak, birovlarga aziyat bermaslik kerak. Shu fazilatlar bizda topiladimi? Yoki namozni chala-chulpa o'qib, yoki odamlar ko'rsin uchun, mana bu namozxon desin uchun o'qilsa, "Fawailul lil musallina allazina hum an salatihim sahun" deydi Alloh taol. Halokat bo'lsin shunday namozxonlargaki, ular namozlarini sahv qilib o'qidilar. Ular kimlar? Riyokorlar deydi ki. Allazina hum yuraun. Ha? Ya'ni ular riyokorlar, riyokorlik uchun o'qishadi. Ya'ni o'zlarining maqsadlari, mana oqimlarga kirgan kishilar ham namoz o'qib qo'yishadi, musulmon desin deb. Lekin o'sha yerda notinchlikka sabab bo'lishadi. Odamlarning qalbiga, jismiga, hatto o'sha tinch turgan joyga azor berishadi. Bularni qanday namozxon deyish mumkin? Hatto dinga zarar berishadi shu bilan. Mana namozxon shunaqa ishlarni qilyapti deb boshqalar shu dinni yomon ko'rib qolishiga sabab bo'ladi. Mana bunday munofiq kishilar, riyokor kishilar. Mana shunday tushunishimiz kerak. Ixlos bo'lmagan qalbda yaxshilik bo'lmaydi. Masalan, ba'zi bir kishilarda ilm yaxshi bo'ladi. Qur'onni ham yodlaydi, yaxshi. Arab tilidagi kitoblarni ham qiynalmasdan juda to'g'ri qilib o'qiydi. Sarf, nahv ilmlarini mukammal biladi. Lekin fayz bo'lmaydi. Kuzatsangiz, fayz bo'lmaydi, so'zida ta'sir bo'lmaydi. Nega? Chunki ixlos yo'q. Zohiriy ilmlarni yaxshi o'rgangan, lekin ixlos, qalb tozalanmagan. Qalbda gina, g'ash, hasad, boshqalarga nisbatan hasad, g'azab, mana shunday narsalar yo'q bo'lmagan. Shuning uchun unga ilm foyda bermaydi, o'ziga ham boshqalarga ham. Lekin ba'zi bir ilmi o'rtacha bo'lgan kishilar sizga bir og'iz nasihat qilsa, qalbingizga shu darajada ta'sir qiladiki, umringizni oxirigacha esingizdan chiqmaydi u. Uni bitta so'zi umringizni oxirigacha, chunki u ixlos bilan, o'sha qalbdagi nur bilan sizga aytgan bo'ladi o'sha so'zni. U albatta oddiy aytsa ham, juda ham chiroyli qilib, balog'at bilan aytmasa ham ta'sir qiladi sizga, chunki uni qalbida ixlos bor. Ixlos demak, iymonning javharidir. Nuridir iymonning. Iymonning kuchidir. Shuning uchun birinchi navbatda har bir mu'min musulmonda ixlos bo'lish kerak. Alloh taolo uchun ixlos, xolislik, xolis Alloh uchun. Odamlardan rahmat kutmaslik. Mana boya yana ta'kidlaymiz yana bir gapimizni. Ba'zi bir kishilar jamiyat uchun ozgina xizmat qilib qo'ysalar, savob bo'ladi, endi shu ishni Alloh taolo menga mukofot beradi demaydilar-da. Ozgina ishlarga mukofot kutaveradilar. Xuddi ulardan qadriga yetmagandek, hammadan xafa bo'lib, o'ziga alohida bir izzat, o'ziga bir qandaydir bir hurmat talab qilishlar, bular ixlossizlik. Agar xolis bo'lsa, Alloh ham hurmat qiladi, Allohning bandalari ham u kishini hurmat qiladi. Hurmat qiladi albatta, agar xolis kishi bo'lsa, xolis Alloh uchun muxlis bir musulmon bo'lsa, muxlis olim bo'lsa, muxlis bir kosib bo'lsa, uni hunariga, uni ilmiga, xolisligiga qarab xalq hurmatini juda joyiga qo'yadi. Lekin o'ziga o'zi izzat talab bo'lishlik, ozgina ish uchun juda katta mukofot talab qilishlik ham bu ham ixlossizlikni belgisidir. Yoki o'sha ishini minnat qilaverishlik, bir kishiga birorta ozgina yaxshi ish qilib qo'yib bersa, ya'ni ozgina unga yaxshilik qilib, bir ishiga foydasi tegib qolsa, shuni umrini oxirigacha aytaveradi, minnat qilaveradi. O'sha ixlossiz qalbni ishi bu. Ixlossiz, muxlis bo'lmagan kishini amali bu. Ya'ni hadi men senga odam qilib qo'ydim, men senga shunday qildim, men senga shunday qildim deb aytaverishlik. U o'zi sabab bo'lganini bilmaydi. Alloh subhanahu va taolo xohlasa, usiz ham uni ishini bitirib qo'yadi. Lekin o'shani sabab qilganligi uchun Allohga shukr qilish kerak. Allohim, meni shu bandani ishini bitirib kirishga sabab qilding, senga hamd bo'lsin deb o'zini ixlosini izhor qilib, shukr hamdusano aytish kerak. Yo'q, u ozgina ish uchun xuddi o'zini o'sha
yaxshilik qilib bergan kishini o'zini quliday ko'rishga harakat qiladi. Bu hammasi ixlosning yo'qligidan, niyatni musaffo emasligidan kelib chiqadi. Biz avval birinchi iymonimizni asosini mana shunga qurib olmasak, boshqa amallarimiz to'g'ri qurilmagan bo'ladi va qulab tushib qabati bo'lib ketaveradi. Mana buni biz juda yaxshi bilib olishimiz kerak. Juda ham yaxshi tushunishimiz kerak. Ixlos xalos deydi xalqimiz. Ya'ni do'zaxdan ham xalos bo'lishlik, insonni nafsidan ham musaffo bo'lishlik ixlos bilan bo'ladi. Riyo aralashmaslik kerak. Riyo, ya'ni riyo hoca ko'rsinga, odamlar ko'rsinga, sum'a, odamlar eshitishga harakat qilishlik, dabdababozlik, yaltiroq narsalarga ishqibozlik, qalbdagi samimiyat, qalbdagi sakinat, qalbdagi itminon bo'lmasligi hammasi bu riyokorni illatlari bo'ladi. Mo'minni fazilatlari, muxlis mo'minni fazilatlari esa ozgina amaliga ham Allohning ulug' savoblari beriladi. Man qala la ilaha illalloh muxlisan dakhalal janna dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Qarang, bitta kalimani o'ziga ixlos bilan aytsa, muxlisan dedilar. Ixlos bilan. Agar inson qalbida ixlos bilan la ilaha illalloh desa, la ma'buda illalloh, la xoliqa illalloh, Allohdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q, yaratishga loyiq zot yo'q, rizq berishga loyiq zot yo'q degan tavhid aqidasini qalbiga mustahkam qilib olsa, unda riyo qolmaydi o'zi. Ixlos bilan aytsa, muxlisan deyaptilar janob payg'ambar alayhisolatu vasallam. Ixlos bilan aytsa, ana endi u jannatga kiradi. Chunki ixlos bilan o'sha kalimani aytgan kishining qalbida boshqa narsa qolmaydi. Shuning uchun ham kalima toyiba deyiladi. Qalbni tozalovchi, poklovchi, toyiba, ya'ni tozalovchi, poklovchi. Qalb hamma narsa agar muxlis ixlos bilan aytgan bo'lsa, qalbida qolmaydi g'azab, hasad. Demak, agar aytyapti-yu, qalbida g'azab bor, qalbida hasad bor, qalbida gina, adovat bor, demak uni ixlos bilan aytmagan, la ilaha illalloh. Mana shunday tushunishimiz kerak. Faqat til bilan aytib qo'yib, albatta til bilan aytsa musulmon. Bizning e'tiqodimiz shu, lekin u mu'mini komil bo'lish kerak, barkamol mu'min bo'lish kerak. Allohning jamoliga musharraf bo'ladigan, Allohning ulug' darajatlariga bu dunyoda ham oxiratda ham saodatga erishish uchun ixlos bu asosiy fazilatdir. Ixlosni, niyatni o'nglamagan kishini boshqa amallari bekor bo'lib ketadi. Chunki mana ko'p ba'zi bir kishilarni kuzatsangiz, aksar holatlarda hamma ishni aralash-quralash qilaveradilar. Harom ishni ham, halol ishni ham. Va tamyiz qilmaydilar. Bo'lsa bo'ldi deydilar. Sababi ixlos yo'q u yerda. Qaysinisidan obro' orttirsa, o'shani qilaveradi. Masalan, hajga borishdan obro' orttirsa, hajga boradi. Zino qilishlikdan obro' orttirsa, zino ham qilaveradi. Yolg'on gapirishdan yoki qandaydir bir lagambardorlik qilishlikdan obro' orttirsa, uni ham qilaveradi. Hammasini aralash qilaveradi. Hayotini kuzatsangiz, hayotida ixlos yo'q. Shuning uchun har birimiz mana bu narsa haqida tadabbur qilishimiz, tafakkur qilishimiz. Har birimiz ibda bi nafsik deganlar payg'ambar alayhisolatu vasallam, qalbimizga quloq tutaylik. Bizda ixlos bormi? Kimga ixlos bilan salom berdik? Ota-onamizga ixlos bilan xizmat qilyapmizmi? Jamiyatimizga, vatanimizga ixlos bilan xizmat qilyapmizmi? Ustozlarimizga ixlos bilan ta'zim, hurmatlarni bajo keltiryapmizmi? Mana shu savollarni hammamiz beraylik o'zimizga. Duo qilayotganimizda Alloh taologa haqiqiy ixlos bilan duo qilyapmizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kimki janozaga qatnassa, duoni ixlos bilan qilsin dedilar. Qarang, agar mayitni haqqiga qilingan janoza duosi bor, shu duo janozada o'sha Parvardigora shu bandangni mag'firat qilgin deb ixlos bilan duo qilsa, o'sha mayitning gunohlari kechiriladi dedilar. Qarang, bir yaqin kishisi, ota-onasi yoki qarindoshi yoki mahalladoshi o'tgan kishiga ixlos bilan, Parvardigora shu bandang yaxshi banda edi, men shunga guvohman, ammo bandachilik bilan qilgan gunohlarni o'zing kechirgin desa, hali mayit qabrga kirmasdan gunohlari mag'firat qilinar ekan. Mana buni Rasululloh alayhissalotu vasallam aytayaptilar. Ixlosni qarang, faqat ixlos bilan duo qilinglar. Shunday emas, hayolinglar boshqa yoqda bo'lib yoki bir nomiga, bir menam janozaga ishtirok qilib qo'y deb emas, balki ixlos bilan duo qilinglar deb payg'ambar alayhissalotu vasallam marhamat qilyaptilar, buyuryaptilar. Shuning uchun har bir ishda ba'zi bir ishlar kichik ko'rinadi, lekin ixlos bilan qilinadi, unga Uhud tog'idan katta savoblar beriladi.
Bazı bir işler kişilerin nazarında juda katta ko'rinadi, lekin ixlossiz qilinadi. Unga hech narsa yo'q. Amallar xabata bo'ladi. Bizning e'tiqodimiz, iymonimiz shunday bo'lish kerak. Mana jamiyatimizda, alhamdulillah shu mustaqil yurtimizda yashayotgan har bir mu'min kishi ixlosli bo'lsa, xolis xizmatini qilsa, olim bo'ladimi, dehqon bo'ladimi, navoy bo'ladimi, qaysi kasbda ishlasa ham ixlos bilan xizmat qilsa, o'zini ixlos bilan vazifasini ado qilsa, hech qanday ixtilof qolmaydi, barqaror bo'ladi shu jamiyat. Odamlarning o'rtasida samimiyat paydo bo'ladi. Faqat muxlis kishilardagina samimiyat bo'ladi. Ixlosni yo'qotgan kishilarda darro riyokorlik bo'ladi. Ixlos chiqib ketgan joyga, deydi ulamolarimiz, mashoyixlarimiz, o'sha yerga darro riyo kiradi. O'zini ko'rsatish, dabdababozlik, boshqalarni aldash, ketidan yolg'on kiradi deydi. Riyodan keyin yolg'on kiradi. Bo'yab ko'rsatishlik, boshqa narsa qilib ko'rsatishlik, shularning hammasi ixlossizlikdan. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoladan avvalo o'zimizga, zurriyotlarimizga, ahliyalarimizga, jamiyatimizga ixlos so'raylik, xolislik, musaffo iymon so'raylik. Musaffo niyat so'raylik. Qalbimizni sof qilib so'raylik. Lillahi ta'ala, li vajhillahi ta'ala, Alloh taolaning yuzi uchun, Allohning rozichiligi uchun, Alloh taolo shu ishimdan rozi bo'larmikin deb, hatto bir darrandayu hashoratga bir mehr shafqat nazari bilan qarasangiz, shunga ham katta ajr olasiz. Ammo zolimlik yoki bo'lmasa bemehrlik yoki bo'lmasa yolg'onchilik, kazzoblik, bularning hammasi yomon illatligini bilmasak, qalbimizda ixlos bo'lmasa, ibodatlarimiz qancha ko'p bo'lsa ham oxiri xabata bo'lib ketish xatari bordir. Shu xatardan xavf rajoda turishimiz kerak. Va o'zimizni har kuni Hazrati Umar radhiyallohu anhu ko'p ta'kidlaganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham ko'p hadislarda aytganlarki, Allohni huzuriga borishdan avval hisob kitobiga qiyomat kunida, qabr kuni qabrga kirganda hisob kitobiga uchrashdan avval o'zingizlarni hayotingizda bir-biringizlarni, o'zingizlarni nafsingizlarni hisob kitob qilib turinglar. Har bir inson o'zini nafsini kechqurun istirohat qilishdan oldin, dam olishdan oldin, uyquga yotishdan oldin bir hisob qilish kerak. Meni qalbimda ixlos bormi? Kimga xolislik bilan, ixlos bilan xizmat qildim? Ixlos bilan duo qildimmi? Ixlos bilan yaxshilik qildimmi? Savob ish qildimmi deb o'ziga savol bergan kishi albatta Allohning hisob kitobidan ham oson o'tadi inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Zamonamiz ziyolilari.